Assalomu alaykum, подписчик lar, sizlar bilan Bunyod. Mana bugun ko'rsatib o'tadigan narsalarimiz jemperlarimiz va kashmirlar, uxta yubka to'qima va xitoy kamzillar bo'ladi. Bilishdan oldin obuna va подписка tugmasini bosib qo'ying. 16 mingtaga oz qoldi. 16 mingta bo'lsak, bog'chani ichidagi do'konimizda обзор qilamiz. Kurtka va plashlarimiz sizlar kutgandaqa bosib qo'yinglar. Ketdik bular. Bular pachkasi 10 tadan bo'ladi. Расцветка qilib terib beraveramiz. 80 ming so'mdan, razmerlar standart. Faqat Telegramdan aloqaga chiqinglar, iltimos. Bular ham 80 ming so'm, bular 130 ming so'mdan, razmerlar standart. Bular ham 80 ming so'm, pachkada 10 ta bo'ladi, terib berilaveradi. Mana. Bular behijolat. Bular 140 mingdan, razmer standart. Bular 110 mingdan, Xitoy kamzir. Bular ham 110 ming, yangilik. Ko'raverasizlar. Bu kashmirlar 130 ming so'mdan. Razmerlar. Qo'yinglar, obunachilar, manzilimiz Qo'qon, Yangi bozor, стоянка. Reklama va hamkorlik uchun pastdagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Mana shu narsalarimiz. Xudo xohlasa, yangiliklar. Obuna bo'ling va rahmat, sog' bo'ling. Video yanada qiziqroq bo'lishi uchun layk bosib qo'ying.